Hurmatli tadbirkorlar, siz o'z biznesingizni rivojlantirish uchun qulay hudud izlayapsizmi? Unda ushbu xabar aynan siz uchun. Davlat aktivlarini boshqarish agentligi, Xorazm viloyati hududiy boshqarmasi davlatga tegishli bo'lgan quyidagi obyektlarni e-ijro auksion elektron savdolarga chiqarayotganligini e'lon qiladi. Urganch shahri, Xonqa ko'chasi 146-uyda joylashgan umumiy maydoni 1.35 gektar, qurilish osti maydoni 1406.9 kvadrat metr bo'lgan barcha zarur texnikalar bilan jihozlangan avtomobillarga gaz balonlarini o'rnatish servis markazi bino va inshootlari. Auksion savdolarida boshlang'ich bahosi 2 milliard 450 million 410 ming so'm. Xiva tumani eski qiyot mahallasida joylashgan umumiy maydoni 0.7 gektar, qurilish osti maydoni 1198.6 metr kvadrat bo'lgan avtomobillarga siqilgan gaz quyish kompressor stansiyasi to'liq ish quvvatida bo'lgan bino va inshootlari. Auksion savdolarida boshlang'ich bahosi 9 milliard 925 million 90 ming so'm. To'lovlar 90 kun davomida amalga oshirilishi shart. Eslatma, to'lovlar 1 oy ichida to'liq amalga oshirilsa, Markaziy bankning yillik qayta moliyalashtirish stavkasiga teng miqdorda chegirma beriladi. Avtomobillarga gaz to'ldirish kompressor shoxobchasida siqilgan gazni sotish faoliyati bo'yicha litsenziya bor. Tayyor biznes sizni kutmoqda. Shoshiling. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun telefonlar 62 223 0800 97 511 46 67.